Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli o'rtoqlar, og'aynlar. Mana shu elimizdan qolgan urf-odat, udum hozirgacha yetib keldi. Mana mustaqillik davrimizda bir ajoyib an'ana, mana shu hozirgi tinchlikni, eldi sog'ligini saqlab turgan insonlarga sihat-salomatlik tilaymiz. Shu navbatda to'y bo'ladigan mana shu Jo'roqil boyni o'g'illari, nabralarining to'yiga Alloh o'z nazariman tashlab, tinchgina sog'-salomat ertagi shu ko'pkarini o'tishini tarafdorimiz. Hammaga baxt, saodat, omad Alloh yor bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bu Jo'roqil akamni xonadonida nasib bo'lsa ertaga katta to'y. Bugun hozir mana mehmonlar kelishdi, boshlayapti. Nima demoqchimiz? Yurtimiz tinch bo'lsin. Ishchanga Xudo nazari sog'inchay, to'ylar bundan keyin ham ko'p bo'lsin. Mana ertangi to'ydan keyin yana bir niyatda turgan akalarimiz bor ekan, bularni ham niyatlariga yetsin. Shu ertangi to'yimiz chiroyli bo'lsin. Shu to'yballar katta bo'lsin. Domla aytganda yurtimiz tinch, saqatlarimiz tinch bo'lsin. Hamma uni xonadonda katta-katta to'ylar bo'lsin. Yurt boshimiz omon bo'lsin. Eng asosiysi farmonga chiroyli holatlarga kelgan yurt boshimiz omon bo'lsin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, mana 2022-yil, mana yangi yil. Shu yangi yilda hammani xonadonda yaxshi kunlar bo'lsin. Xudo dehqonchilikka bersin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar, ko'pkari ishtirokchilari. Mana bugun ko'pkari ertaga bo'ladigan katta ko'pkarimizni yaxshi bir suhbat maslahatda o'tiribmiz. Ertangi bo'ladigan ko'pkari sog'-salomat, tinch uchun yurtboshimiz omon bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, mamlakatimizga ko'z tegmasin. Bolalar katta yigit bo'lsin, xalqiga, eliga, yangi O'zbekistonga xizmat qiladigan yaxshi yigitlar bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun Jo'roqil akamning xonadonida bir ajoyib kunda o'tiribmiz. Yangi yil arafasida men shu fursatdan foydalanib, mana shu 2022-yil yangi yil bayrami bilan hammalaringizni, oila a'zolaringizni, butun xalqimizni tabriklayman. Hammani xonadonda to'kin sochinish bo'lsin, salomatlik bo'lsin, to'y tomoshalar bo'lsin, dehqonchilarimizga baraka bersin. Mana ertaga bir katta anjumanni boshlab turibmiz. Bizning o'zimizning milliy anjumanimiz bu ko'pkari Jo'roqil akam niyat qilganlar, nabralarimga to'y qilib beraman deb turib, ertangi bo'lgan to'ylar yaxshi o'tsin, tinch totib o'tsin. Mana shu to'ylarni boshqarishda mana shu yerda o'tirgan vakillarimiz charchamasin, hammalarining ishlariga rivoj tilaymiz. Mana shunday o'zimizga sharoit yaratib bergan yurtboshimizga, viloyat hokimlariga, tuman hokimlariga rahmat aytamiz. Bundan keyin ham mana shunaqa udumlar ko'p bo'lsin. Yil xalqimiz topkalar yaxshi kunlarga to'y tomoshalar kelsin. Hammaning ham xonadonida shunday yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lsin. Besh kishilik bir kilo 600 dan farqlangan. 4 ta noni, 3 kishiligi esa 1 kilo 300 dan farqlangan. 5 kishiga berilayotgan nonlar 4 tadan, 3 kishiga berilayotgan nonlar 2 tadan berilyapti. Guruch bor, guruch, kalanga bor. Guruchi alanga. Standart qilib hamma farqlangan. Qorato nukus. Bir 500 kilolik so'yildi, bir 400 kilolik so'yildi-da. Yana davovga 300 kilolik so'yilyapti. Mansa xudo xolasa 1000 ga yaqin 1100 mehmon kutyapmiz. Thank you.
Kursan Murat, Bahtiyar, Üçteyiz.